Turmalar to'layotganini kim o'ylaydi? O'sha turma to'ladi qachon? Ota-onalar o'zini ishini qilmagan vijdonsiz ota-onalar sababli turmalar, qamoqlar to'ladi odamga. Nimaga vijdonsizda? Buvisi yasanib to'yma-to'y yuraveradi. Dadasi ertaman kechgacha pulni orqasidan quvib yuraveradi. Bolasi bilan nevarasi bilan ishi yo'q. Vijdonsiz, rast tarbiya qilmas ekansan, nimaga tug'ding bo'lmasam? Rast tarbiya qilmas ekansan, nimaga tug'dirding bo'lmasam? Bizni jamiyatimizga nima kerak? Sifatsiz odamni sonini ko'paytirish. Son bor va sifat bor. 10 mingta g'isht quydim, hammasi yorilgan, qiyshayib yotdi. Nima kerak bizga 10 mingta g'isht? Bizga 1000 ta quysin, чёткий quysin. Maqtanib qo'yadi ba'zi bilan, ha, 37 ta chevaram bor. 700 ta bo'lmaydimi? U maqtanadigan narsami? Xo'p, o'sha 37 ta chevarangizdan birorta pichoqqa sop bo'ladigani bormi? Maqtanmaylik u.